Market 24 ga har doim ochiq. Xo'sh, bugun bizni darvozamizda sutidan nima bor ekan, ko'ramiz. Xo'sh, bugun bizda Lam kompaniyasini kir yuvish vositalari bor ekan. Xo'p, bu o'sha eng kuchlilaridan, mana shu yerda turadi. Narxi 50 ming, 1 litrli. Yanada kattalari. Xo'p, bunisi, voy, bunisi 2 litrli ekan, 90 ming ekan. Xo'p, yana nimalarimiz bor bizda? O'sha Lam kompaniyasini sovunlari bor, idish tovoqlar va qo'llar uchun. Keyin o'sha unitaz yoki rakovinalarni tozalash uchun shunaqangi suyuqliklar bor. Bunisi mana qozonlar va любой qora qora narsalarni oqartirish uchun ekan. Xo'p, bu narxlar albatta videoni ko'rib keldim, sizlar o'zgaradi, bilasizlar. Yana ham boshqa narsalarni narxlaridan xabardor bo'lib turish uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar.